Hurmatli azizlarim, Shohsurat do'koniga ротанговый mebellar наличие da bor. Eng zo'r tomoni, рассрочка ga 3 oydan 8 oygacha olsangiz bo'ladi. Aksiyamiz ровно 5 kunga mo'ljallangan, 10 iyuldan 15 iyulgacha kelib ilib qolsangiz bo'ladi. 6 персональный Deko degan fasonimiz narxi 24 ming so'm, 6 oyga 4 ming so'mdan chiqib qoladi. 8 персональный Izabella fasonimiz 75 ming so'm. Buni 4 oydan 8 oygacha o'zini pulini bo'lib beramiz. Ushbu so'rimiz размер 2,5 ga 3, 10 ta odamga mo'ljallangan, narxi 42 ming so'm. Oyoqlari fil oyoq deb juda katta, mustahkam, мощный qilingan. Ushbu качеля miz 2 kishilik, 250 kilogacha вес ko'taradi. Narxi 19 800 so'm, 6 oyga ровно 3300 so'mdan tushadi. Ha, aytgandek, доставка miz O'sh bo'yicha бесплатный, regionlarga 50% скидка. 12 kishilik yog'ochdan yasalgan stol stullarimiz набор narxi 39 ming so'm, 8 oyga без банк, без процент 5 ming so'mga bo'lmaydi, 1 oylik to'lov. Овальный sandiqlarimiz narxi 15 ming so'm, 6 oyga 2,5 ming so'mdan to'lab uzib yuborsangiz bo'ladi. Ushbu high-tech fasonda yasalgan 3 metrli MDF кухонный garniturimiz narxi 46 500 so'm, 8 oyga рассрочка si bor. Azizlarim, qaytarib o'taman, рассрочка deganda hech qanaqa bank aralashmaydi, ustiga foiz qo'yilmaydi, o'zini pulini o'zimizdan olib, o'zimizga to'laysiz. Ushbu so'rimizni ismi Atirgul fason, narxi 45 ming so'm, размер 2,5 ga 3, to'ra oyog'i yong'oqdan yasalgan. 10 ta odam bemalol o'tiradi. 6 oyga yoki 8 oyga uzib yuborishga hozir как раз aksiyamizda ulgurib qolsangiz bo'lar ekan. Keyingi so'rimiz bu ham 2,5 ga 3, to'ra oyog'i yong'oq, atrofi сосна, toza original Qo'qondan kelayotgan so'rilarimiz. Bu ham 10 kishilik, narxi 42 ming so'm, 6 oyga olsangiz ham bo'ladi, 7 oyga olsangiz ham bo'ladi. 6 oyga 7 mingdan, 7 oyga 6 mingdan farqi yo'q. Atirgul fason yana bitta ekzemplyari, 42 ming so'mlik so'rimiz, 7 oyga 6 mingdan. Korona degan so'rilarimiz ham bor. Mana, темно шоколадный rangga краска langan, to'ra oyog'i yong'oqdan, 10 kishilik, narxi 54 ming so'm. Bir oy oldin 60 ming so'mdan shu sotilgan so'rilar, hozir ko'paytirib yubordik va narxlarni tushirib yubordik. Buni 8 oyga olsangiz bo'ladi. Manzillarimizni qaytarib o'taman: Qirg'iziston, O'sh shahri, O'nadir mikrorayon, kanal остановка si, Shohsaroy do'konlari.